Nomeri блатной bo'lgan Kia Bongo, заводской propan, 159 ot kuchi, 2022 yil. Farg'ona toshloqli obunachimi, Bongolar zudlik bilan sotiladi. Sotilishiga sabab, qayerdadir yer chiqqan yo'li bo'yidan, shuni olishadi, shu maqsadda sotilyapti, boshqa sabab yo'q. Moshina краска si toza, hamma yog'ini ko'rdim. Xo'p, полоса larni ko'radi, аварийный торможение bizda shaffof bo'ladi. Mana bu yer darz ketgan, buni kelishib olasizlar, лобовой lar muammo emas. Asosiysi голова si, голова toza, hech qayerda bir chizilgan joyini ko'rganim yo'q. Man saqich holatda, oldi yangi qilib, Continental balonlarda, balonlar, gaz balonlar zo'r turibdi. Bortga gap yo'q, mana tunkani qarang, четкий turibdi. Orqa kartoshka balonlarda kalpak ko'rinmayapti, gaplashib olinadi. Запаска yerga tushmagan, mana bu bo'yalmagan, buni bitta azeletni tozalab, болгарка qilsa, yangi bo'ladi bu. Orqa qismlari, bort yaxshi holatda, mana bu yerda ozgina sepkil joylari bor. Umumiy olganda zo'r, sensorlari joyida, stop chiroqlari butun, bu tomonlari zo'r turibdi. Ramalar матовый holatda. Kumxo kartoshka balonlarda, shu balonlardan menda bor, aloqa chiqaverasiz. Mana buni hamma so'rayapti, yo'q bundan azali sotuvda yo'q. Ko'pchilik telefon qilyapti, 4 yilda o'lyapti o'rtacha. 2021, 20-yil Bongo egalari so'rashadi, buni yangilar so'rashmaydiyu. Bu tomonlar, mana bu yer ozgina chizilgan, bortni bilasiz, unaqa juda muhim hisoblanmaydi краска si. Buni bitta полировка qilish kerak ekan aslida. Yurib turgan holatda, asl holatda ko'ryapsiz. 22-yil, 10-oy. Ichlari ham zo'r holatda, orqada registrator, oldida registrator, сиденье siydi, боковой siydi, yopiladi, ruli ham siydi, мультимедийный rul, 40 000 yurgan mashina. Ichlari ham zo'r holatda. Endi bu mashinamizni narxiga keladigan bo'lsak, 27 500 dollar. Oz-moz kami bor, faqat naqdga variant, kredit, ВХП yo'q. Kimga qiziq bo'lsa, video pastda telefon raqamiga murojaat qiling. Kelishilgan holatda ehtimol генеральный ham vaqtincha berishimiz mumkin deyishyapti, mana bunaqa nomerlari bilan. Azizlar, bunaqa e'lonlarni o'tkazib yubormaslik uchun sahifamga obuna bo'ling. Navbatda esa mana bu Porter bo'ladi, xudo xohlasa, Starex motorligidan. Shuning uchun obuna bo'ling. O'zbekistondagi eng yirik Bongo Porter bozoriga albatta подписка tashlab qo'ying.